Har yili yoz fasli boshlanishi bilan suvga cho'kish holatlari tez-tez quloqimizga chalinadi. Kimdir bilib, ba'zilari esa ixtiyorsizlik tufayli daryo kanallarga cho'milishga borib, cho'kish holatlari yuz bermoqda. Yil boshidan buyon Samarqand viloyat hududida 50 dan ortiq voyaga yetmagan o'smirlarni cho'kib, hayotdan ko'z yumganligi ro'yxatga olingan bo'lsa-da, ammo biror bir mutasaddi tashkilot tomonidan targ'ibot tashviqot ishlari olib borilmagan va cho'kish xavfi ko'proq joylarda ogohlantiruvchi bannerlar o'rnatilmagan. Biz holatni yaqindan o'rganish maqsadida Samarqand shahri favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda basseynlar va suv havzalarida bo'ldik. Hozirgi vaqtda havoning keskin isib ketishi natijasida har xil cho'kish holatlari kuzatilmoqda. Shu fursatdan foydalanib, aziz teletomoshabinlardan so'rab qolamizki, ota-onalari farzandlarini har xil belgilangan va belgilanmagan joylarda cho'milishga qo'ymasliklarini. Natijada har xil cho'kish holatlari kuzatilyapti. Ularning tan jarohati olish holatlari kuzatilyapti. Belgilangan xavfsizlik qoidalariga ko'ra, har bir suv havzasida maxsus tayyorlovlardan o'tgan, sertifikatga ega bo'lgan qutqaruvchilar bo'lishi lozim, ammo bu qoidalarga amal qilish hozircha hech kimning yodiga ham kelgani yo'q. Yopiq turdagi suv havzalari xavfsiz, ammo qutqaruvchilarga har doim mahorat asqotishi mumkin. Samarqand shahrida olib borilgan reyd tadbirlari jarayonida 10 dan ortiq suv havzalarida bo'ldik, ammo birortasida ham maxsus qutqaruvchi degan sertifikatga ega maxsus xodimlarni uchrata olmadik. Bu kunchingiz norqul mashhab bo'lasiz Samarqand.